Katta variantlar. Mana ko'ringda nima? Xudo xolasa bo'lib ketgan ku bu. Yemga tashab bir 4 oy, 5 oy, 6 oy boqaman degan okalamiz bop mollarda bular. Hammasi xudo xolasi parodalari zo'r. Orqa oldilarini qarang, hozir yo'l bosib kelganida shu holatda turibdi. Yo'l bosib ketsam shu. Ha, ertalaga ancha o'zi kelib qoladi. Topding-ku bular desam. Ha, jonivorlar o'zi yaxshi joyda turgan, yaxshi mollar, ana parodalari ham toza. Bu molni tag'ana ancha vest tashab qo'ygani-ku, mana bularni qarang. U bo'yin chiqib boshlabdi-ku bunda. Ha, bular. Kellani ko'taryapti, ensa chiqib boshladi. Mana bularni qarang. Mana. Mana qarang, jonivor. Ha, tuxum bosh deyishadi-ku. Orqalandi. Shunaqasida. Jonivorlar hammasi katishmasi zo'r, xudo xolasa. Zo'r, zo'r. Puliga arziydigan mollar. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bizga zo'ridan olib kel, mazza qilib boqaman degan okalarim uchun olib keldim. Telefon qilib so'radilar, sen yonimda ko'rding, normalmi deb. Do'sta bu so'rash shart emas buni. Shu videoda ko'rib turgan narsalaringizgina zo'r. Ko'pchilik kelishadi, videoda katta ko'rinibdi deyshadi. Bir xilda kelishadi, videoda menga asosan kelgan odam ko'pchilik videodan ko'ra moling zo'r ekan deyshadi. Bo'ylarini aytib o'tamiz. Bo'ylari qanchadan qancha edi endi? Bu ko'ramiz, shu 1.20 dan 1.30 gacha chiqsa kerak. 1.20. Bo'ylari, vestlari ham 300 kilodan kam emas, eng kami 300 kilodan tepa. Oldilari shu 400 kilo shunaqa atrof 400 kilodan oshiq mollar. Bu shu gigant bukalar o'xshab boshladi. Limuzin o'xshaydi-ku uni arkalari, aga. Ha. Gap yo'q. Bu hozir aytamanki, bu yo'ldan kelib tushgan holati. Aha. Bu joyida vashim boshqacha edi. Bular ham ensalar bo'yinlar chiqib ketgan ekan bunda. Ha, bular Qozog'istonning Uralsk degan shahridan keldi. Bu yon tarafda endi kichkina variantlarini arzon bo'lsin, arzonrog'ini soni ko'p nolodan yurtdoshlarimiz uchun shu variantlarni kichkinaroqlari, bular ham Vashim mollar kichkinalar xudo yoraga. Kichkina variantlar. Mana. Dala bop mollar, davay. Hayt. Ketdi bular. Bu yaldiroq, bu yaldiroq. Zo'r. Mana jonivorlar. Bularning bo'ylari eng kami ham 1 metrdan baland bo'lsa kerak. Ishtag'asini qarasangiz-chi bularni. Jay. Yuyapti bular. Somonni yeb yotdi. Somon kepakmi? Somon kepak, sholi somon kepak bilan hozir berib qo'ydik, uryotibdi ovqatni. Xudo yoraga. Bu yoq qo'rani aytdim ko'rindi. Bu yoq qo'rani xudo xolasi, mana mollarni ko'rdingiz, bunaqa joy mayda shuda mol emas. Bu yoq qo'rani xudo xolasi boshlanishini 11.5 milliondan boshlaymiz. 11.5 dan boshlaymiz. Yaxshi. Eng oldi, eng balantigi u ko'p emas, sanoqli. 15 milliongacha narx qo'yamiz oki. 15 lik ham sanoqlimi? Sanoqli, ko'p emas uning ichida. 12, 12.5, 13, 13.5 gacha bo'lgan mollar ko'p. Boshlanishi 11.5 dan boshlanadi. 11.5. Yarimini olib tashlasak bo'ladimi shuni? Xudoyor aka, sizni kanalingizdan kelishsa olib tashlaymiz aka. Gap so'z yo'q. Dastlabkalar bilan chiroyli qilib beramiz. Hammasi shapatda. Shapat nuradilar. Ha. Kelishadilar sizga. Xudo xolasi shapat turib og'amizni fermaxonasining lokatsiyasini kommentariyada qoldirdik. Kommentariyaga kirib, lokatsiya bosib fermaxonaga kela berasizlar. Og'alarim, qaddeshga qilinglar. Xudo xolasi bizga xizmatda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana men Xudoyor Egamov. Aziz do'stlar, sizlarga yana foydali videolarni ko'rsatishda davom qilamiz. Bugun biz Shovotdamiz, Husniddin og'amizning fermaxonasiga keldik. Yangi partiya mollar keldi. Xudo xolasa sizlarga tushuntirib, ko'rsatib, boybastlar bilan sog'liklarini tushuntirib o'tamiz. Yangi partiya keldi, ko'chada 2 dona fura turibdi. Hozir uni bir qisqacha ko'rsatib o'tarmiz. Sal kecha qolib keldim, gun botdi. Bugun 30-aprel, hurmatli obunachilar. Parodniy bukachalara qiziqib qibirgan yurtdoshlarimiz, nerda arzon variantlari, zo'r sifatli variantlari bor ekan deb qidirib yurgan yurtdoshlarimiz, shu videoni ko'ringlar. Ko'p odam bizdan bozorlarda yursak, yangi partiya qachon keladi, zo'rlari qachon keladi deb, xudo xolasa yana bugun 30-aprel. Shovotdamiz. Husniddin og'amiz ham shu yerda hozir bizlarga hamma ma'lumotlarni narxlar bilan tushuntirib o'tadilar. Husniddin og'a, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Xiva bozor kanalining obunachilari. Assalomu alaykum Xorazm, Qoraqalpoq. Xudo xolasa mana biz yetib keldik. Nasib qilsa. Yangi partiyani yangi partiya mollarini olib keldik. Hozir yaqinda tushirdik. Xudo xolasa inshaalloh fura turibdi ekan, undan bir qisqacha video qilib berishim kerak. Va'da qilingan mollarni olib keldik xudo xolasa. Musofirdagi akalarim, Alloh hamisha sizlarni o'z panohida asrasin, ichinglarni o'ngidan bersin.
Xudo xolisi yangi partiyani olib kelib oldik Xudo yoriga. Yangi partiya bular faqat Griffordmi Husniddino? Ha, asosan Griford, ichida endi bir ikki gibridlari ham bor. Yo'da antdi, katta mollarda bu yoqda. Bu yoqqa boringchi, nechta endi donasi bu? 57 bosh. 57 bosh keldi. Bu yoqda maydaroqlari. Endi maydaroq bo'lganda bir 5 oy, 4 oydan boshlanib turib, 7 oygacha bo'lgan mollar bu yoqda. U yoqda bir 8 oydan boshlab eng oldi shu 10 oy, 11 oylik mollar yemga tashlashga tayyor bo'lib turgan mollar. Yuring qana, guringlashib boraveramiz ma'lumotlar bilan. Xudo xolasi. Birda endi necha oylikdan necha oylik odam keldi og'a? Bularimizda mana Mashqo'radagi hozir eng kami 1-2 bor 4 oylik. 5 oyga qarab yurgan mollar. Eng oldi 7 oygacha bo'lgan mollar. Hurmatli obunachilar, men hozir og'amiz aytib turadim, bir oxir baland ekan, oryan taraf o'y ekan, kichkinaroq ko'rinib qoladi mollar. Yo'q, orqasini o'tib ko'rsatamiz dedilar. Xudo xolasi orqasini o'tib ko'rsatamiz. O'yda turibdi do'stlar, bu yerda oxir bilan kichkina kalta ko'rinmasin bo'ylar. Xudo xolasi Xudoyoriga ichlariga kirib ham qozi olamiz. Mana bular kattalar, qarang. Bunda kattalar. Hammasi anu boqaman dunyoga kelamiz. Mazza qilib boqadiganlar. Yaldiroqlari gapdi-ku bu yerda. Zo'rlari keldi, aka. Orqa tarafda bir zo'r variantlar turibdi. Buni ichiga kiramiz Xudo xolasi. Xudoyoriga ichiga kirib bir-birlab ko'rsatinglar, obunachilarimiz ko'rib mazza qilishsin. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yonda kattalar. Xudo xolasi yaxshi niyatda bo'lgan akalarimizni like bosinglar. Ilohim sizlarni ham qo'ringlar, shunaqa mollar to'lib toshib tursin, bizni xizmatdan charchamaylik. Gap yo'q. Shu yerda o'tamiz. Hech mashta o'tib ketaveramiz. Katta variantlar. Mana, ko'ringlar, nima bo'lib ketgan. Xudo xolisi ketgan-ku bu. Yemga tashab bir 4 oy, 5 oy, 6 oy boqaman degan akalamiz bop mollar-da bular. Hammasi Xudo xolisi parodalari zo'r. Orqa oldilarini qarang, hozir yo'l bosib kelganida shu holatda turibdi. Yo'l bosib ketsam shu. Ha, ertalaga ancha o'ziga kelib qoladi. Topding-ku bular, tushamiz ekan. Ha, jonivorlar o'zi yaxshi joyda turgan, yaxshi mollar, parodalari ham toza. Bu molni tag'ana ancha vest tashab qo'yganiku, mana bularni qarang. Ke, ke. U bo'yin chiqib boshlabdi bunda. Ha, bular. Kallani ko'taribdi, ensa chiqib boshladi. Mana bularni qarang. Mana. Mana bularni qarang, jonivor. Ha, tuxum bosh deyshadi-ku. Orqalarini. Shunaqasida. Ey jonivor. Go'shku bu, uzun, hali kichkina bo'lishiga qaramasdan, uzun samirib ketgan bu. Lekin o'zi vesi bor. Vesi bor ekan-a. Xudo xolisi kun endi qorong'ilashishini hisobiga sal iloji boricha tezroq ma'lumot berib tushuntirib o'tamiz Xudo xolisi. Mana bularni qarang. Mana. Jonivorlar. Bu uzi samirib boshlagan bo'lar, uzi teyin tutib boshlagan deydi-ku bu yerda. Bo'ylarini aytib o'tamiz. Bo'ylari qanchadan qancha edi endi? Bu ko'ramiz, shu 1.20 dan 1.30 gacha chiqsa kerak. 1.20. Bo'ylari, vestlari ham 300 kilodan kam emas. Eng kami ham 300 kilodan tepa. Oldilari shu 400 kilo shunaqa atrof 400 kilodan oshiq mollar. Bu uje gigant bukalar o'xshab boshladi. Limuzin o'xshaydi-ku buni arqalari, aga. Ha. Ey, gap yo'q. Bu hozir aytamanki, bu yo'ldan kelib tushgan holati. Aha. Bu joyida vashim boshqacha edi. Bu ham ensalar bo'yinlar chiqib ketgan ekan bunda. Ha, bular Qozog'istonning Uralskiy degan shahridan keldi. Uralskiydan keldi. Shoxli so'rasa, mana shoxli variantlar, zanjirga boylab qiynalmayman deysa, mana shoxli variant, shoxsiz deysa, shoxsiz variant. Xohlagan variantligidan borki, mana bularni qarang, jonivorlar. Mana gibrid. Mana gibrid, qora. Bu gibrid, shoxlagan. Bular samiz. Bu yerdagi hammasi samiz ekan bular, do'stlar. Mana bularni qarang, polvonligi. Bular unaqa yem ko'rgan bola emas. Ha, endi berishadidan bular endi kunjarani. Ha, Xudo xolasa endi bu yoqqa ovqat bersa 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy boqaverishadi sharoitlarga qarab. Bizlar Xorazmda shu kunjara berib, o'lchab berishni yaxshi ko'radilar-dan, gigant buka qiladilar-dan. Xudo xolasa bular shu yaxshilab boqib gigant qiladigan mollar. Uje ani badani ko'chib qolgan har holda. Bunaqa anu bunaqa holatga keltirish uchun ham 3-4 oy, 2-3 oy ham har xil vaqt ketadi-ku. Uje vaqtdan ham yutishadi. Tezroq biznes qilaman degan akalarimiz. Qarang jonivorlarni. Bular urushib turibdi endi. Bular charchamagan. Charchamabdi bularni. Ha. Xo'sh, bular endi bularning yoshlari qanaqa endi bularni? Bularning yoshlari bu yoqqa ko'ramiz ani. 8 oydan boshlanadi. Xo'p, 11 oygacha ham chiqadi. Tish buzgani yo'q hali buning ichida. Tish buzgani yo'q. Ha. 11 oygacha bo'lgan mollar, lekin uncha anu paltarashka deyishadi-ku. 1.5 yoshli mollar. O'sha mollar bas kelaveradi. Gap yo'q. Asa endi narxlarni aytaman. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deb boqadigan akalarimizni. Mana mazza qilib boqishsin, olib. Narxlari ham Xudo xolisa ancha yo'lida. Ayting endi narxlarni. Narxlari yo'qsa like ayamanglar, bosaveringlar. Bu qo'ramizda 16 milliondan boshlanadi. 20 milliongacha eng qimmati. 16 dan 20 millionlik endi unaqa ko'p emas edi. Bitta yarimta bor. Asosan shu 16, 16 yarim, 17, 17 yarim, 18 ketaveradi. Gap yo'q bularni orqalarini qarang. Вообще yaldiroq ekan bular. Ko'pisi bu orqalari akkuratni ekan bu mana. Orqalari akkuratni ketayotgan mollar qarang. Toza kerak bo'lib mana.
Тынығыда. Аркалар грез болмаса, яхшы бакылған болады, ічі өтмейін болады. Доғыр ма? Шығы. Аркалар таза екен. Хәмесен аркалар таза екен. Демек, сағлам малла болады да? Аппа сағлам. Худа қалыса, хәмес сағлам. Сағлғылары беймар алып көріп текшіру алшады. Енді малге енді өзі сағламдегі мәлім кө, бір қылы кеп гарантия сөйледі. Енді бізі гарантия берамын өзім алге, неге сіз өзімізге гарантия Анағы қорасан, яб-яб, башқа күйдірге шы кәсәлілері қылынгену. Ақсыл, анағыларығы қиямыз дейшті, енді яғды ма, енді көзімілен көрмәдім. Құда ас ақсыл үші мәнімші қамады. Малады өзі. Кәмәді өз әйін базарладам. Кәмәді өз әйін базарладам. Енді бұяғы бұлығы, енді сіледі неме дейді, ұсығылаш деген кәсәлі бар, бізді ұсығылаш дейшәді. Кәне чаққан, қаны сүйіліп қалады, білесіз өз, неме дейді бұны? Бұды шу кәсәлге бір емләт қойшады бұлды. Бұяға кет өреді. Бұлан қарен жануарлан ең башлығыны. Бойлары әне балан-балан. Ептүртті жануарлан саңма ептүртті. Штақалары зор. Мазақы бақшының әнті майдаларымызды. Бұлан бұладан қолышмейді еші. Демек 16-дан 20 кесе? Бит дамимен, кит алымен, екі кит алымен, үшт алымен деген акелерімізге ұяды тәйліп қойгамызды. Дәлі баплары. Дастапке қызметлерінім айтып өтін енді біз әйір тұрсаңыз. Дастапке қызметлеріміз құда қолыса Қоразым бойлып, бұя Қарақалпағаны башынашылары кетем, қыбер алымызды кітті малге. Кітті малге. Болды. Бітті малге келісілген қалды болады. Бітті малге келісілген қалды. Кен, мысал үшін бір мақаладан кітті адам кеп қолады, орасы бір километр нәрі бері болса, бітті-бітті алысам кетті ұрады. Арқы ой. Бұла чәрчәшмәтті бұл әлі, чәрчәгі барды. Бұла чәрчәшмәтті бұл әлі. Бұла қарасы есі оке. Жәнім әлі, қамас кәтшіп әсі зор, құда қолыса. Зор, зор. Күлі кәрзі деген болды. Геп, ек. Құрметлі абонатыла, бізе. Зоры да ап ке, мазақы бақаман деген оке әлім үшін ап келдім. Телефон қылып сөреділі, сән янымда көрдейін нормалімді. Доқсыла бұл сора шәртемес бұл, шы видеода көріп тұрған нәрселеріңіз дейін, зор. Көпчілік келешеді, видеода қатты көрімді дейші, бір қылы келешеді, видеода... Мән әсазан кейін адам көпчілік видеодан көрім алын зор әген дейші. Ина рәзмелерінен айттық көйіна? Бізден енді өзі Ташкенде ем жайымыз бар дей. Ташкенде фермамызды ем бұланы шерейлерін сатты, енді оптым-оптым қып, бұны ішіден теріп, сайлау алышкені йоқ. Ішіден бір қора сатты, мысал үшін, бәк қап келіңіз, вәдақ көйген еді, шүн үшін келді. Құда қалысы кейінгі партиямызды промой қап келіңізді, нәсіп сі. Болды, кеп ек, енді оны сайланды да, бұлан ішінде сайланды жоқ. Бұл сайландысы жоқ, ха, мәсі зор болды. Бірін ішінде пачағы жоқ екен, бұл зор екен. Яғды, бізді Чарва Хаус каналлары ем шықамызды де. Көреміз, көріп барамыз. Яғды видеоларымыз ем көрішкен окелерімізді, үшінақы негатив кәплі болмасын, бұл ұрақы нәрсі жоқ бұдды. Зор. Құда қолысы кәпімізге жауап бұл. Бен тарапты енді кішкене вариантларыны арзан болсын, арзарағыны саны көп наладың юртташтарымыз үшін. Шу вариантларыны кішкене арақлары бұларам. Маші молланы кішкене алары құдай өреге. Кішкене вариантлар. Әне, дәлі бап молла, дәвай. Хәт, кетті бұлы. Зор. Әне жаны барлы. Бұланы бойлары ең кәмеен бір метрден балан болса кере. Алды шу бұры 13, бұры 12 шынағы, бұры 15 ән шықар бәлкім. Бұры 20 бар ятырған шу. Кетті жаны бар. Хәт жаны барлы. Штағасыны қарасы етсі бұланы. Саманын ебі астық. Саман кепек ме? Саман кепек. Шалы саман кепек білен қаз беріп қойды, ұрый ашыпта оқатты. Зор екен көу. Мәне, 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 және. Бір метрден плюс минус 5 санты жүнден шықады. Мәне, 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 сағыламлығыны қарас естші білені. Бір чола, пола, көр, пөрі ю. Ялдырок. Хәмәсі құда қолесе чөтке. Оген адам шүнші пүл еғіп олады дей мұны. Құда қолышан керечі, мәне сағылам. Ертегі бақсыз өз керәді, ең яқшым олды. Имандыр шына қараңлайына. Ә, бұлы, нон дей еп тұрпты көмінің қарасы есі. Бұлан ұжы рәңгер ойларам, ұжы кәтті өкізләні рәңгер оқшыды. Ұжы фигура башлаңа. Фигура кәттілі. Елкелі ашылген, арқалы кенгейген. Бәне, мәмілі бір көкке чықы бір түрлі барса, бұл ең чыралып Бір қыл етеді, малыңды көп мақтама дейді, барын етемізді. Мақташ әрзейді ана қалған? Әрзейді әрсен мақташ керді, чүнкі қанчы мекнат қоп кейіміз бұны, оны тапшы өзі болмаген. Хоп, мәлі. Қанчы жайлығы барып, қыдырып, қар қыл малыңды көріп тұрып, сақақына қараңыз. Сіздан тап кейіміз, енді бізі мақтамасы болмайды, оке? Геп ек, малыңды геп ек.
Mollarni o'zi yomoni bo'lmaydi. Hamma mol o'zi boqib e'tibor bilan. Molga ishqvoz odamimiz-ku, molni yomoni bo'lmaydi. E'tibor bilan boqsa mol bo'ladimi? Parodali mol bo'ladimi? Boquvchini yomoni bo'lishi mumkin. Ha, to'g'ri, bu ham to'g'ri. Molni xor qilib yaxshi boqmasangiz, yaxshi qaramasangiz, mana degan dunyo bo'yicha birinchi o'rin turgan parodali ham bor-ku. Unga hech kim ham bo'lib turadi-da. Xo'sh, narxini aytsak bo'ladi endi. Xudoyor aka, narxini zo'r aytinglar endi. Bu yoq qo'rani xudo xolasa, mana mollarni ko'rdingiz, unaqacha mayda chuda mol emas. Bu yoq qo'rani xudo xolasa boshlanishini 11.5 milliondan boshlaymiz. 11.5 dan boshlaymiz. Yaxshi. Eng oldi, eng balantigi u ko'p emas, sanoqli. 15 milliongacha narx qo'yamiz aka. 15 millionlik ham sanoqli. 15 lik ham sanoqlimi? Sanoqli, ko'p emas uning ichida. 12, 12.5, 13, 13.5 gacha bo'lgan mollar ko'p. Mana jonivarlar. Saylab, tanlab savdolashib olasiz. Qarasiz-chi ularni? Suvlari. Boshlanishini nechadan dedingiz? Boshlanishi 11.5 dan boshlanadi. 11.5. Yarimini olib tashlasak bo'ladimi shuni? Xudoyor aka, sizni kanalingizdan kelishsa olib tashlaymiz aka. Gap so'zi yo'q. Dastlabkalar bilan chiroyli qilib beramiz. Hammasi shapatda. Shapat nuradilar. Ha. Kelishadilar sizga. Xudo xolos shapat turib ukam berdi. Hamma nima desa bo'ladi. Hamma odam bor, yaxshi gap shaydosiz-da. Tilini topsa odam odamni bilasiz aka. Ketaveradi. Bizda shu shapat nuradilar, qatti-qatti shapat nurib savdolashadi. Bizda yaxshi gap shaydosimiz aka. Mollarga gap yo'q. Bularni birdan olganga, ikkidan olganga dastlabka qilib beraman dedingizmi? Ha. Eng kam ikkini olsalar? Ketaveradi Xazarasi, bu yog'i Xorazm bo'ylab. Bu yog'i Mang'it, yo'q, To'rtko'l ketaveradi. Beruniy. Gap yo'q do'stlar. O, bir marta Taqiya tosh deysharkan-u, shaqqacha ham o'rtirib berdi. Kevoringlar akalarim. Dastlabkadan muammo yo'q. Gap yo'q. Xudo xolasi mana niyat qilgan bo'lsangiz, mol olib boqaman, yaxshi parodali desangiz, kevoringlar bemalol mana. Mollarimiz xudo xolasi ertalabki mana sotuvni boshlaymiz. Xusniddinaga boshladi. Rahmat. Endi Xusniddinaga 5 ta 10 ta saylab oladi, onlari nechadan bo'ladi endi? Ha, buni ichidan saylab olsa? Saylab ol. Masalan, ko'proq boqadi onlar. Ha, saylab olsa, saylashganiga qarab bo'ladi. Misol uchun 11.5 deb turganlarni saylasa, 11.5 deyman, savdasini qilib yuborishadi bozorga o'xshab. Ha, bir 10 15 14 13.5 13 deganlarni saylasa, u ham bir baribir 10 ta bo'lsa 5 ta bo'lsa baribir o'pdim savdada. Shuni aytaman, shunga bir kelishib berasmi desak, menda yengilligi bo'ladi. Bizada keyin yana bir narsa aytaman, faqat naqd savdo anaqani hali ochmadi. Buni perchislini, men kredit qilmaymiz. U narsa kerak emas. Kredit yo'q, naqd pul savdo. Faqat naqd pulga savdo bo'ladi. Yoki xudo xolasi perchislini ham ochishga harakat qilib turamiz. Shotma-shot pul o'tkazib berish yo'li bilan ham qilib bera olamiz, nasib qilsa. Keyingi partiyalarga xudo xolasi harakatdamiz. Shuni yo'lga qo'ymoqchimiz, lekin kredit qilmaymiz. Ana klientlarimiz telefon qilib so'rashadi-da, ta'minot anaqa qilibdi, kredit berasizmi? Yo, kredit bera olmaymiz. Biz unaqa sohib anaqadan bizga kerak emas u narsa. Uni foydasi ham kerak emas. Bizga mash ishimiz ozgina qolsa ham yetadi. Naqd pullar kelishib berasiz lekin. Ha, xudo xolasa. Onlayn savdoni ishga bo'ladi, onlayn savdo. Onlayn savdo hozir nomerlarni qo'yib o'tamiz, bemalol anaqa hech qo'rishadi aloqaga. Musofirdagi yurtdoshlarga qilib beramiz. Uyligidan kelishsa, xudo xolasa u musofirdan kelishgan akalarimizga 500 ming emas misol uchun 1 million 1 milliondan o'tib beraveramiz, aka. Bo'ldi, gap. Chunki o'zi emas o'tdi musofirda yurib, biz ham musofirda yuramiz. Bilamiz, o'zi emas, aka. Gap yo'q. Xudo xolasa, ko'ngilni xotirjam qilib, bemalol kelib, o'zi yoqqan saylab, olib turib, ertaga baraka topishsa, xudo xolasa bizning niyat shu. Biz xursand bo'lamiz. Hurmatli obunachilar, ko'rdingizlar, Xusniddin og'amizni mollarini ko'rdingizlar, bir yandan tushuntirib chiqdi. Mollarga gap yo'q. Mollarga gap topib bo'lmaydi do'stlar. Og'amiz aytgandek, molni yomoni bo'lmaydi, boquvchining yomoni bo'lishi mumkin. Boqolmasligi mumkin. Asa shuda videomizni yakunladik. Og'amizni fermaxonasining lokatsiyasini kommentariyada qoldirdik. Kommentariyaga kirib, lokatsiya bosib, fermaxonaga kela berasizlar. Og'alarim, poddeshka qilinglar, xudo xolasa bizning xizmatda. Sizlarni poddeshkalar, otangga rahmat degan kommentariyalarni o'qisa, bizning kuchimiz oshaveradi yana. Mol ko'payaversin xudo xolasa, biz harakatdan charchamaylik. Hamma odamni mana molga ishqvoz, mana zotli mol boqaman degan odamlarning xonadonida 10 ta, 15 ta mana shunaqa mollar to'lib tursin iloyim. İlahim, gap yo'q, ishlaringiz omad, savdo baraka. Hammaga yaxshi kayfiyat. Yaxshi. Hamma omadini bersin. Hammani chorvasini baraka bersin.
бақып тұрған маллары гигант бұқа болсын, Құда қаласа. Шу пародный малладан, Құда қаласа, енен кейілі базарларымызда гигант бұқала көпейсін, Құда қаласа. Бірісіні оген одан, кейінгі елге 5 сіні олама шуны пүлі кетіп тұрсын, ойым. Сау болың, хамаге рахмат.